Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchi. Bugungi dars mavzuyimizda o'qda farq. Xonadonlarimizda ishlatilayotgan maishiy texnika, radiotexnika jihozlarini o'zgaruvchan tok bilan oziqlanadi. Lekin uning boshqarilishi elektron platalar yordamida amalga oshiriladi. Elektron platalar o'zgarmas kuchlanish bilan oziqlanadi. Ya'ni tranzistor va mikroskemalarni aniq bir bitta stabil holatdagi kuchlanish bilan ta'minlab berish maqsadida impuls ta'minot manbalaridan foydalanadi. Impuls ta'minot manbalari bir tekisda bir me'yorda oziqlanish kuchlanishini uzatganligi sababli ko'pgina jihozlarda foydalanib kelinmoqda. Ular ikki qismga bo'linadi. Ya'ni yuqori voltli qismi deganimiz, ya'ni bu yerda platamizni chap tomonida tashkil topgan bo'ladi. Platamizni o'ng tomondagi ikkinchi cho'lg'am hisoblanadi, u chiqish deb ataladi. Yuqori voltli qismida ta'minot filtri, to'g'irlagich, shim kontroller va transformatorni birinchi cho'lg'ami joylashgan bo'ladi. Har bir jihozni texnik ko'rsatkichlarini ko'rgan vaqtimizda 180, 170 yozilgan bo'ladi va u 240 voltgacha ishlaydi deb yozib qo'yilgan bo'ladi. Ya'ni bu 170, 240 deb yozib qo'ygan raqamlar tarmoq kuchlanishining o'zgarishi natijasida ta'minot blokidagi oziqlanish kuchlanishini ham o'zgartirib yubordi. Mana shuni oldini olish maqsadida optopara qo'yiladi. Optopara ikkinchi cho'lg'am bilan birinchi cho'lg'amni boshqaradi. Ya'ni agar prinsipial elektr sxemasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, birinchi oyoqchasi anod, ikkinchi oyoqchasi katoddan tashkil topgan yorug'li diod qo'yilgan. Ya'ni mana 1 2. 3-chi, 4-chi oyoqchasini oladigan bo'lsak, emitter kollektor bo'ladi. Asl ko'rinishi mana shu ko'rinishda bo'lgani bilan ichki tuzilishida mana bu ko'rinishda bo'ladi. Yorug'li diodi tranzistor, ya'ni fototranzistorni bazasining sirtiga tushgan vaqtda kollektor emitter tok oqib o'tadi. Va uning ishlash faoliyati quyidagicha bo'ladi. Ta'minotning musbat qutubi yorug'li diod orqali o'tib, optoparaning 4-chi oyoqchasiga keladi. Lekin foto tranzistor yopiqligi tufayli kollektor emitterdan chiqmaydi. Va bu tok o'zgaruvchan rezistor orqali yorug'li diodining anodiga yetib boradi va katodidan chiqib ta'minot manbayining manfiy qutbiga yetib keladi. Shunda zanjir diod yorug'li diodi orqali ulanganligi sababli elektr energiyani yorug'lik energiyasiga aylantirib foto tranzistorning bazasiga uzatadi. Va bu yorug'lik nuri tushganligi sababli tranzistor ochilib 4-chi oyoqchasiga kollektorga uzatilgan oziqlanish kuchlanishi kollektor emitterdan oqib o'tib, ta'minot manbayining manfiy qutbiga yetib keladi. Va natijada fototranzistorning ishga tushiradi. Fototranzistorning shunday qobiliyati borki, yorug'lik diodi qanchalik ko'p yorug'lik nuri tushsa, shunchalik tranzistor kollektor emitterdan tok oqib o'tadi. Qanchalik kam bo'lsa, unda tranzistorning kollektor emitteridan ham bu tok oqimi kamayib boradi. Misol tariqasida 10 kilo ohmlik o'zgaruvchan rezistor yordamida foto tranzistorni ishlashi uchun yorug'lik diodiga uzatilayotgan kuchlanishni o'zgartiramiz. Ya'ni kuchlanish o'zgarishi natijasida yorug'lik diodidan chiqayotgan nur
tranzistorni bazasiga tushayotgan vaqtda tranzistorni ochib yopilishi uchun o'zgaruvchan rezistorni o'zgartirgan vaqtimizda qarshiligi unda yorug'lik nuri ham kamayib ko'payadi. Natijada kollektor emitter to'q oqib o'tishi ham xuddi shunaqa bo'ladi. Asl ko'rinishida mana bu ko'rinishda bo'ladi. Mana bu joyda joylashgan buni ish faoliyatini 5 volt chiqish uchiga rezistor TL413 stabilitroni orqali diodga ulangan. Mana shu zanjir asosiy vazifani bajaradi. Asosiy vazifani bajarish jarayonida 5 volt taqsimlagich rezistori orqali diodni anodiga yetib keladi. Ya'ni diodni anodiga yetib kelgan vaqtda u katoddan olinadi-da, i rezistor orqali stabilitronga ulanadi. Bordi-yu, tarmoq kuchlanishi keskin ortib ketishi natijasida transformatorning birinchi cho'lg'amida magnit maydonini kuchliroq qo'zg'aydi. Natijada ikkinchi cho'lg'amda kuchlanish kattaroq hosil bo'ladi-da, to'g'irlagichdan chiqish jarayonida misol uchun 5.1 hosil qoladi. Ya'ni shu 1 volt ortiqcha hisoblanadi. Rezistor orqali stabilitron mana shu kuchlanishni stabil holatga keltiradi-da, diodga uzatadi. Ya'ni stabilitron 2.5 voltdan keyingi o'zidan yuqori bo'lgan kuchlanishni stabil holatga keltiradi. Kuchlanish tushishi rezistordan amalga oshiradi. Shunda yorug'lik nuri o'tib tranzistor ochadi, bu tok shim kontrollerga keladi. Ya'ni shiroki impulsni modulyatsiya deyiladi, unga uzatiladi va uzatilish jarayonida kondensator zaryadlanadi va 30 mikrosekund davomiyligida razryad beradi. Mana shunda shu shim kontroller mikroskemasidagi katta amplitudaga ega bo'lgan impuls transformatorni birinchi cho'lg'amiga uzatdi. Va shunda mana bu stabilitron rezistor orqali stabil holatga keltiriladi. Uzatilayotgan mana shu kollektor anod katoddan chiqqani kuchlanishimizda shim kontrollerga kirishiga uzatilish jarayonida o'sha ishlab chiqarmoqchi bo'lgan impulsini bo'g'adi, ya'ni amplituda qiymatini kamaytiradi. Natijada transformatorning birinchi cho'lg'amiga uzatilayotgan impuls shakli o'zgarib kamayadi va shu orqali birinchi cho'lg'amdan kelayotgan kuchlanishni ikkinchi cho'lg'amdan chiqayotgan kuchlanish yordamida boshqaradi. Va biz qanday natijaga erishamiz? Natija chiqishdagi kuchlanish bitta me'yorga keladi. Ya'ni agar testerda o'lchanadigan bo'lsa, shu yerda 5 volt chiqib ko'radi. Ya'ni muhlati 30 mikrosekund davomiyligida oshib ketgan, ya'ni ortiqcha bo'lgan kuchlanishni 30 mikrosekund davomiyligida to'g'irlab qo'yadi. Buni biz ko'zimiz bilan ko'ra olmaymiz, ko'z bilan ilg'a bo'lmaydi. Chunki muhlati juda kam hisoblanadi va shu orqali chiqishda kerakli bo'lgan kuchlanishni olamiz. Endi xonadonimizda ishlatilayotgan televizor, kompyuter, noutbuk va boshqa qurilmalarni oladigan bo'lsak, hammasida hozirgi kunda impuls ta'minot manbalari ishlatilib kelmoqda. Hattoki svarka apparatlarida ham xuddi shu tizimda ta'minot manbalari tuzilgan. Ular bir-biridan farqi shundan iboratki, faqatgina elementlarni joylashishi va chiqish kuchlanishining baland yo pastligi va quvvati bilan bir-biridan farq qiladi. Endi optronni amaliy tekshirib ko'ramiz. Optoparallel tekshirish uchun ikkita tester kerak bo'ladi. Ya'ni diod tomonga diod vaziyatiga qo'yiladi. Ikkinchi holatda analogli testerni qarshiga qo'yiladi. Uni farqi yo'q. Qancha qarshiligi, lekin uni o'tkazuvchanlikda hosil bo'lgan qarshiligi diod,
yorishiga qarab turib, uni o'tkazuvchanligi hosil bo'ladi. Uni tekshirishimiz uchun, ya'ni mana misol tariqasida diodda yorug'lik nurini hosil qilish uchun testerni mana qo'yib, diodni tekshirib oldik. Xuddi shu tariqa shuning ichida turgan diodni biz yoritishimiz kerak. Testerdan foydalanib tekshirish jarayonimizda mana ikkinchi testerimizni ko'rinib turibdiki, tranzistor kollektor emitterda o'tkazuvchanlik hosil bo'lib, mana qarshilik ko'rsatdi. Uni qarshiligini kamaytirib ham ko'rishimiz mumkin. Endi qanaqa tranzistor ochilayotganligini bilishimiz uchun. Mana juda kam qarshilikda ochilyapti. Bu yerda maqsad shundan iboratki, ikkita tester qo'yilishini kollektor emitterni o'tkazuvchanligi tester bo'lmaganda mana 0 holatda turibdi. Lekin diodni tekshirayotgan paytimizda shu diodni yorug'lik nuri shu yerda turgan ichida turgan fototranzistorni bazasiga tushadi. Shu bazaga tushgandan keyin testerimiz harakatga kelib o'tkazuvchanligini ko'rsatadi. Agar ko'rsatmasa u ishdan chiqqan bo'ladi. Endi diodni tekshirish mana 1-2 oyog'ida tekshirganda agar ikki tomonlama ko'rsatadigan bo'lsa ham diod ishdan chiqqan bo'ladi. Bunday holatlarda impuls ta'minot manbalaridagi 1 va 2 cho'lg'am, ya'ni 2 cho'lg'am 1 cho'lg'amni boshqara olmaydi. Bu tipda narsa ketyaptiki, shu optofari 2 cho'lg'amdan chiqqan kuchlanishni 1 cho'lg'amga uzatib turib, shu uzatilgan kuchlanishni miqdoriga qarab turib, transformatorda transformatsiyani vujudga keltiradi. Ya'ni o'sha impuls shaklini o'zgartiradi va shu o'zgartirish natijasida doim chiqishdagi kuchlanishni bir xil olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, sog' bo'linglar.